Assalomu alaykum, hammaga YouTube bu kanaldan boyagi ko'rsatgan narsamizni qaranglar, qanaqa boshlanganligini o'zingizlar topasizlar. Bu birinchi funksiya. Так. Birinchi funksiya. Xo'sh. Ikkinchi funksiya. Uchinchisi. Qaysi biri yaxshi chiqqanidan chiroyli ko'rinayotganini aytasizlar o'zingizlar. Qizil o'zi bo'ladi bu yerda. Qaysi biri chiroyli chiqqan. Buni bilasizlar, tez-sekin qilsa ham bo'ladi. Endi unisini keyin mashinaga qo'yilganda harakat qilamiz. Qo'yishga noto'g'ri, hozir ham burashga sal qiynalyapman. Так, mana. Nima deysizlar? Yoki de polni ko'k bo'lgani yaxshimidi? Mashina qaysi biri zo'r? Uchtaligi. Hozir tezlikka qo'yib ko'ramiz. Eng tezi. Nima deysizlar, qalay chiqqan? Qisqasi, ertaga ko'rsatamiz, agar ma'qul bo'lgan bo'lsa, mashinaga yig'ib to'liq video qilamiz.